Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida dushanbadan jumaga qadar efirga uzatilib kelinayotgan online repetitor ko'rsatuvining yana bir yangi soni e'tiboringizda. Bugungi amaliy mashg'ulot davomida siz bilan matematika faniga doir saboqlarni o'rganamiz. Bugungi amaliy mashg'ulot mavzusi ildizli ifodalarni soddalashtirish. Yangi amaliy mashg'ulotni boshlashdan avval odatdagidek sizga uyga vazifa sifatida berilgan test savollarining javoblarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, o'z javoblaringizni tekshirib olishingiz mumkin. İldiz ostida 19 minus 8, ildiz ostida 3 plus 3, ildiz ostida 3 ni hisoblang. Minus 4, 2 ildiz ostida 3 minus 4, 4, 4 plus 2 ildiz ostida 3. Doğru cevap E. 4 plus 2, ildiz ostida 3. Qavsda ildiz ostida 28 plus ildiz ostida 12 ko'paytiruv, ildiz ostida 10 minus ildiz ostida 84. 2 ildiz ostida 21, 8, İldiz ostida 7 minus ildiz ostida 3. İldiz ostida 7 plus ildiz ostida 3. Doğru cevap B. 8. Soddalashtiring. İldiz ostida 9 plus 3, ildiz ostida 3 minus, ildiz ostida 9 minus 3, ildiz ostida 3 minus, ildiz ostida 7 minus 4, ildiz ostida 3. İldiz ostida 3 minus 1, 3 minus ildiz ostida 3, 2 minus ildiz ostida 3, 2 plus ildiz ostida 3. Doğru cevap E. 2 plus ildiz ostida 3. Bugungi amaliy mashg'ulot mavzusi ildizli ifodalarni soddalashtirish. Biz siz bilan o'tilgan mashg'ulotlarda arifmetik ildiz hamda uning xossalariga ko'ra misollarni yechishga harakat qildik. Bugungi amaliy mashg'ulot davomida siz bilan quyidagi qoidalarni yodga olamiz. Ya'ni ildiz ostidagi ifoda musbat hamda manfiy bo'lish holatlari. Deylik, ildiz ostidagi ifoda masalan 8 berilgan bo'lsa, bu holda berilgan ildiz ostidagi ifoda ma'noga ega, ya'ni uning natijasi musbat ishoraga teng bo'ladi. Agar ildiz ostidagi ifoda manfiy holatda bo'lsa-chi, masalan, minus 11 bo'lsa, bu esa ma'noga ega emas, ya'ni manfiy sonning arifmetik ildizi mavjud emas. Demak, bundan ko'rinadiki, bunday holatda ma'noga ega emas deb tushunchani hosil qilamiz. Bu yerda esa ma'noga ega. Biz test savollarini yechayotgan holatimizda quyidagi ko'rinishda misollar hosil bo'lishi mumkin. Masalan, ildiz ostida 4 minus ildiz ostida 3 ning kvadrati. Bilamizki, ildiz ostida a ning kvadrati teng bo'ladi modul ostida a ga. Bundan ko'rinadiki, ushbu holatda, ya'ni 4 minus ildiz ostida 3 ning kvadratidan ildiz chiqarmoqchi bo'lsak, berilgan ayirmaning ishorasini hisobga olamiz. Ya'ni ayirmaning natijasida musbat ishora hosil bo'ladi. Demak, bundan ko'rinadiki, natija 4 minus ildiz ostida 3 ga teng bo'lsin.
Agar bizga quyidagi ko'rinishda ifoda berilgan bo'lsa, ildiz ostida 5 minus ildiz ostida 74 ning kvadrati bo'lsin. Bu yerda ayirmani hisoblaydigan bo'lsak, ayirma manfiy ishoraga ega bo'lishi ma'lum. Ya'ni ildiz ostida 74 dan taqriban ildiz olib, uning natijasini 5 dan ayirib tashlasak, manfiy ishora hosil bo'ladi. Shu bois biz natijani quyidagi holatda qabul qilaylik. Ya'ni minus 5 minus ildiz ostida 74. Bundan ko'rinadiki, manfiy ishorani ushbu qavsning ichidagi 5 minus ildiz ostida 74 ga ko'paytirib olsak, ildiz ostida 74 minus 5 ko'rinishda natija hosil bo'ladi. Qadrli abituriyentlar, bugungi amaliy mashg'ulot davomida test savollarini tahlil qilishda ushbu qoidalar asosida natijalarga erishamiz. Birinchi test savoli. Agar x ning qiymati minus 2 dan kichik bo'lsa, u holda ushbu ildizli ifodani soddalashtirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda albatta x kichik minus 2 shartga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Shuningdek, natijani ushbu javoblar orasidan to'g'ri javob sifatida qabul qilamiz. Keling, avval berilgan misolning shartini alohida yozib olamiz. Misolning shartini alohida yozib oldik. Bu yerda ildizlar ichma-ich holatda joylashgan bo'lib, biz dastlab ildiz ostida x kvadrat plus 6x plus 1 plus ildiz ostida bu yerda 9 minus 12x plus 4x kvadrat ifoda keltirilgan edi. Ayirmaning kvadrati formulasi bo'yicha yoyilgan holatda turibdi. Biz esa buni 3 minus 2x ning kvadrati ko'rinishda yozib olaylik. Natijada e'tibor bering, ushbu ildizli ifodaning natijasini hisoblashimiz kerak. Buning uchun ushbu shartga asosan, ya'ni x ning qiymati minus 2 dan kichik bo'lgan holatda 3 minus 2x ayirmaning qiymati musbat ishoraga ega bo'ladi. Shu bois biz natijani quyidagi holatda yozib olamiz. Demak, x kvadrat plus 6x plus 1 plus 3 minus 2x hosil bo'lsin. Endi esa ushbu ildiz ostidagi hisoblashni amalga oshiraylik. Buning uchun ildiz ostida x kvadrat 6x dan 2x ning ayirmasini hisoblaydigan bo'lsak, plus 4x. Shuningdek, 1 ga 3 ning yig'indisi 4 ga teng bo'lsin. E'tibor bering, x kvadrat plus 4x plus 4. Bu yerda ham yig'indining kvadrati formulasi bo'yicha yoyilgan holatda bo'lib, biz uni quyidagi ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. Ya'ni x plus 2 ning kvadrati ko'rinishda. Shartga qaraydigan bo'lsak, x ning qiymati minus 2 dan kichkina. Demak, x ning o'rniga minus 2 dan kichik biror sonni qo'yadigan bo'lsak, x plus 2 yig'indi, ya'ni ifodamiz manfiy ishoraga ega bo'ladi. Shu bois biz natijaning qiymatini minus x plus 2 ko'rinishda hisoblaymiz va manfiy ishorani qavsning ichidagi x plus 2 ga ko'paytirib olsak, minus x minus 2 ko'rinishda javobga ega bo'lamiz. Yuqorida berilgan javoblardan to'g'ri javobni aniqlash vaqti keldi. Ko'rib turganingizdek, A javobi to'g'ri javob bo'lib, uning natijasi minus x minus 2 ga teng bo'ldi. Navbatdagi test savoli. Bu yerda ham ushbu ildizlar qatnashgan ifodaning x ning 3.1000 dan 185 ga teng bo'lgan qiymatidagi natijani aniqlashimiz kerak bo'ladi. Va albatta ushbu javoblardan to'g'risini belgilab olamiz. Dastlab misolning shartini alohida yozib olamiz. Misolning shartini alohida yozib oldik. Bu yerda har bir qo'shiluvchi sifatida turgan ildizli ifodalarni sodda holda yozib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun birinchi holda ushbu ildiz ostidagi ifodani ayirmaning kvadrati formulasi bo'yicha quyidagi ko'rinishda yozib olaylik. Aynan 4 ildiz ostida x minus 3 ga e'tibor bering. Agar biz formulaga ko'ra uni 2ab ga tenglashtirib oladigan bo'lsak, uni 2 ko'paytiruv 2
ko'paytiru, ildiz ostida x minus 3 ko'rinishida yozib olish mumkin. Natijada ildiz ostida a ning qiymati ildiz ostida x minus 3 ga, b ning qiymati esa 2 ga teng bo'lsa, u holda ildiz ostida x minus 3 minus 2 ning kvadrati ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. Plus bu yerda ham xuddi shu holda ildizli ifoda keltirilgan bo'lib, biz formulaga ko'ra, ya'ni yig'indining kvadrati formulasi bo'yicha 2ab ni 4 ildizosida x minus 3 ga tenglashtirib oladigan bo'lsak, uni quyidagi sonlar ko'paytmasi ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. Ya'ni b ning qiymati 2 ga, a ning qiymati esa ildizosidagi x minus 3 ga teng bo'lsin. Natijada ildiz ostida ildiz ostida x minus 3 plus 2 ning kvadrati hosil bo'lsin. Endi esa kvadrat ildizni hisoblashdan oldin berilgan son qiymatga e'tibor qarataylik. Demak, 3.1185 qiymatni ushbu ildiz ostidagi ayirmaga olib borib qo'yadigan bo'lsak, natijada berilgan ayirmaning ishorasi manfiy ishoraga teng bo'ladi va biz uni minus ildiz ostida x minus 3 minus 2 ko'rinishida yozib olaylik. Ikkinchi holda bu yerda ham ushbu son qiymatni ildiz ostidagi x ning o'rniga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, berilgan yig'indining qiymati musbat ishoraga ega bo'lishi ma'lum. Demak, natijamiz ildiz ostida x minus 3 plus 2 ga teng bo'ldi. Endi esa manfiy ishorani qavs ichidagi ildiz ostida x minus 3 minus 2 ga ko'paytirib olamiz. Demak, minus ildiz ostida x minus 3 manfiy ishoraning manfiy ishoraga ko'paytmasi musbat ishorada, demak 2 plus ildiz ostida x minus 3 plus 2. E'tibor bering, bu yerda manfiy ishorada ildiz ostida x minus 3 hamda musbat ishorada ildiz ostida x minus 3. Ularni qisqartirib yuboramiz va 2 ga 2 ning yig'indisini 4 deb qabul qilamiz. Demak, berilgan ildizli ifodalarning yig'indisini hisoblash natijasida bizda javob hosil bo'ldi, ya'ni 4. Yuqoridagi javoblarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, to'g'ri javob sifatida D javobni qabul qilamiz. Endi esa siz bilan navbatdagi test savolini tahlil qilamiz. Uchinchi test savoli. A ning qiymati ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 taqsim 2 va B ning qiymati 1 taqsim ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 ga teng sonlar uchun quyidagi munosabatlardan qaysi biri o'rinli ekanligini berilgan javoblardan aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun A hamda B ning qiymatlarini soddalashtirib olamiz. Demak, A ning qiymatidagi ildiz ostida 2 minus ildiz ostida 3 ni quyidagi holatda yozib olaylik. Ya'ni maxrajda 2 o'zgarishsiz yozib olinadi. Suratda esa 4 minus 2 ildiz ostida 3 taqsim 2 ko'rinishda ifoda hosil bo'lsin. Natijada surat hamda maxrajni alohida ildizlar orqali yozib oladigan bo'lsak, ildiz ostida 4 minus 2 ildiz ostida 3 taqsim ildiz ostida 2. Shuningdek, maxrajda 2. E'tibor bering, bu yerda ushbu 2 ni ildiz ostida 2 ga ko'paytma ko'rinishida yozib olamiz. Natijada suratda 4 minus 2 ildiz ostida 3, maxrajda esa 2 ildiz ostida 2 hosil bo'ldi. Suratdagi ushbu ildizli ifodaning natijasini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun uni alohida yozib olaylik. 4 minus 2 ildiz ostida 3. Ayirmaning kvadrati formulasiga murojaat etgan holda biz formuladagi 2ab ko'paytmani 2 ildiz ostida 3 ga tenglashtirib olaylik. Natijada ushbu 2 ildiz ostida 3 ni 2 ko'paytiruv 1 ko'paytiruv ildiz ostida 3 ning ko'paytmasi ko'rinishida yozib olish mumkin. Demak, bundan ko'rinadiki, A ning qiymati 1 ga, B ning qiymati esa ildiz ostida 3 ga teng bo'lsin.
Demek ildiz ostida 1 minus ildiz ostida 3'nin kvadratı hosil bo'ldi. E'tibor bering, ushbu ildiz ostidagi ayırma manfi işaretiga ega bo'lib, biz onu quyidagi ko'rinishda kabul qilamiz. Demek minus 1 minus ildiz ostida 3. Minus işareti 1 minus ildiz ostida 3'ga ko'paytirib oladigan bo'lsak, ildiz ostida 3 minus 1 hosil bo'ldi. Endi esa berilgan natijani ushbu kasrning suratiga olib borib qo'yamiz. Natijada ildiz ostida 3 minus 1 taqsim 2 ildiz ostida 2 hosil bo'ldi. Shu o'rinda berilgan kasrning suratini irratsionallikdan qutqarishga harakat qilamiz. Buning uchun suratdagi ushbu ayirmaning qo'shmasi, ya'ni ildiz ostida 3 plus 1 ni surat hamda maxrajga ko'paytirib olamiz. Natijada dastlab o'zini yozib olaylik. So'ng suratida ham ildiz ostida 3 plus 1, maxrajda ham ildiz ostida 3 plus 1 ni hosil qildik. Endi esa e'tibor bering, suratida kvadratlar ayirmasi formulasiga ko'ra ildiz ostida 3 ning ildiz ostida 3 ga ko'paytmasini 3 ga teng deb qabul qilamiz. Minus, ya'ni musbat hamda manfiy ishoralar ko'paytmasi natijasida manfiy ishora hosil bo'ladi. 1 ning 1 ga ko'paytmasi esa 1 ga teng bo'lsin. Maxrajda esa 2 ildiz ostida 2 edi. Biz ildiz ostida 2 ni ildiz ostida 3 plus 1 ga ko'paytmasini olamiz. Natijada ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 hosil bo'ladi. Suratida 3 minus 1 edi, uning ayirmasi natijada 2 ga teng bo'lib, 2 bilan maxrajdagi 2 ni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, 1 taqsim ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 hosil bo'lganligini ko'rish mumkindir. E'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu natija berilgan b uchun son qiymat bilan bir xil. Demak, bundan ko'rinadiki, a ning qiymati b ning qiymatiga teng holatda ekan. Yuqoridagi javoblardan to'g'risini belgilaydigan bo'lsak, ma'lumki D javob to'g'ri javobdir. Ya'ni uning natijasi A B ga tengdir. To'rtinchi test savoli. Ushbu kasrning maxrajini irratsionallikdan qutqarib olishimiz kerak bo'ladi va berilgan javoblardan to'g'ri javobni aniqlaymiz. Buning uchun misolning shartini alohida yozib olamiz. Misolning shartini alohida yozib oldik. Maxrajni irratsionallikdan qutqarish uchun avval biz maxrajdagi ushbu manfiy ishorani qavsdan tashqariga chiqargan holatda yozib olamiz. Demak, 4 taqsim 1 plus ildiz ostida 6 minus qavs ichida ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3. Ushbu manfiy ishoraga e'tibor bergan holatda biz surat hamda maxrajiga aynan ushbu ifodaning qo'shmasini ko'paytirib olamiz. Dastlab o'zini yozib olamiz. Demak, 1 plus ildiz ostida 6 minus qavs ichida ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3. Endi esa hosil bo'ladigan kasrning suratiga 1 plus ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3 ni ko'paytirib olamiz. Maxrajda ham xuddi shu yig'indini hosil qilamiz. So'ng suratni suratga, maxrajni maxrajga ko'paytirish qoidasiga ko'ra suratida 4 ni ushbu yig'indiga ko'paytirib olamiz. 1 plus ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3. Maxrajda esa e'tibor bergan bo'lsangiz, 1 plus ildiz ostida 6 ni kvadratlar ayirmasi formulasiga ko'ra a sifatida qaraymiz. Ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3 ni esa kvadratlar ayirmasi formulasiga ko'ra b sifatida qaraymiz. Natijada ularning kvadratlari ayirmasi ko'rinishida yozib olaylik. Demak, 1 plus ildiz ostida 6 ning kvadrati minus ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3 ning kvadrati.
suratni o'zgarishsiz yozib olamiz. Demak, 4 ko'paytiruv 1 plus ildiz ostida 6, plus ildiz ostida 2, plus ildiz ostida 3. Makhrajda esa kvadratga oshiradigan bo'lsak, ushbu holatda 1 plus 2 ildiz ostida 6, plus 6. Natijada 1 ga 6 ning yig'indisini 7 deb qabul qilamiz va 7 plus 2 ildiz ostida 6 javobga ega bo'lamiz. Va bundan ayiramiz İkinci qavs ichidagi yig'indining kvadratini. Demak, ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3 ning kvadratini 2 plus 2 ildiz ostida 6 plus 3 ko'rinishida qabul qilaylik. Natijada 2 ga 3 ni qo'shib olsak 5 hosil bo'lsin. Hosil bo'lgan natijani qavs ichida yozib olamiz. Demak, 5 plus 2 ildiz ostida 6. Hosil bo'layotgan kasrning surati o'zgarishsiz yozib olinadi. 4 ko'paytiruv 1 plus ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3. Makhrajda esa 7 dan 5 ning ayirmasi 2 ga teng bo'lsin. 2 ildiz ostida 6 dan 2 ildiz ostida 6 ning ayirmasi 0 ga teng bo'lsin. Bundan ko'rinadiki, surat hamda makhrajdagi 4 va 2 ning bo'linmasi 2 ga teng bo'lib, uni 1 plus ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 2 plus ildiz ostida 3 ga ko'paytirib olamiz. Natijada 2 plus 2 ildiz ostida 6 plus 2 ildiz ostida 2 plus 2 ildiz ostida 3 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Shuningdek, bu yerda har bir ildiz oldidagi 2 sonini ildizning ichiga kiritamiz. Demak, 2 ildiz ostida 6 plus ushbu 2 ildiz ostida 2 ni ildiz ostida 8 deb qabul qilamiz. 2 ildiz ostida 3 ni esa ildiz ostida 12 ko'rinishda qabul qilamiz. Qadrli abituriyentlar, hisoblash natijasida bizda javob hosil bo'ldi. Endi esa misolning shartiga qaytgan holda to'g'ri javobni belgilab olamiz. Demak, berilgan misolni hisoblash natijasida bizda 2 plus 2 ildiz ostida 6 plus ildiz ostida 8 plus ildiz ostida 12 hosil bo'lgan edi. Bu javob B javobda ma'lum bo'lib, to'g'ri javob B javobdir. Qadrli abituriyentlar, mavzuga doir qoidalarni nazariy jihatdan o'rganishga harakat qildik va ular asosida test savollarini tahlil qilib o'tdik. O'rganganlaringizni mustahkamlash yuzasidan e'tiboringizga quyidagi test savollari taqdim etiladi. Marhamat, navbat uyga vazifa sahifasiga. Agar x minus 3 dan kichik bo'lsa, ildiz ostida x kvadrat plus 7x plus 7 plus ildiz ostida 4 minus 4x plus x kvadrat ifodani soddalashtiring. Minus x minus 3 x plus 3 3 minus x minus 3x. Agar A teng 9.175 bo'lsa, ildiz ostida A plus 6 ildiz ostida A minus 9 plus ildiz ostida A minus 6 ildiz ostida A minus 9 ifodaning qiymatini toping. Ildiz ostida 3 3 3 ildiz ostida 3 6. Soddalashtiring. Ildiz ostida 3 minus 1 taqsim 1 minus ildiz ostida 3 minus ildiz ostida 5 plus ildiz ostida 15. 1 plus ildiz ostida 5 taqsim 4. 1 taqsim 1 minus ildiz ostida 5. 1 taqsim ildiz ostida 5 plus 1. 1 minus ildiz ostida 5 taqsim 4.
Hurmatli abituriyentlar, bugungi amaliy mashg'ulot davomida o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lingiz degan umiddamiz. Ushbu test savollariga javoblarni izlashga harakat qiling. Ularning natijalarini kelgusi sonda tekshirish imkoniga ega bo'lasiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.